Menga bilinmaydi bor yu yo'qliging. Lekin sensiz kunim asrga o'xshash. Go'yoki har bitta qilgan sho'xliging qalbimga kirish uchun ijozat so'rash. Menga sog'inmoqlik berilgan jazo. Shu dardni yuz bora o'tadim bir-bir. Borsam sevgimiz bo'lmasin xazon, deya kuz ketishim kutayotgandir. Yoki kelmaslikka qilingan mahkum. Balki istamaydi meni ko'rishni. To'g'rida, sevgi bu qo'lidan mahkam tutib sevishni aytib yurishmi? Xazonga aylanib ko'nglim bayoni ko'milib ketgandir ortingga qara. Shunisi aniqki, umrim poyoni seni sog'inishga bo'lar chegara. She'r muallifi Islombek Mirzaqulov. Ijroda sizlar bilan Farruh Baratov bo'ldi. E'tiboringiz uchun tashakkur.